Salom do'stlar, bugungi videoda Bekzod akam bilan o'ynagan yerimizda o'ynayapman. O'sha ko'cha qop-qorong'i, Bekzod akam uydan qo'ydi. Yo'q, pechkadan tushgan narsalar. Xo'sh. Yo'q, narxni taxlash kerak. Bekzod akam kelishlariga ancha muncha narsalarni qilib qo'yishim kerak do'stlar. Bu narsani men aytdimki, videoga olmasdan qo'ymayman. Chunki sizlar ham ko'rishlaringiz kerak-ku. Iltimos do'stlar, 200 ta obunachigacha ancha qo'lli kanalimga obuna bo'ling. 175 ta obunachi bo'ldi do'stlar. Bu isqirtlarni yetmay qolyapti. Nima pastga? Bu yaramasdan chiqavermaydi endi. Ben sim o'zi o'lmaslikka o'lmaslikka o'lishga qanaqa o'lmaslik? Bu bot parvonalar juda buzibdi. Ortiqcha qolaveradi bu yerdan parvonalar ham. Besh. Creeper Maliksan deganim. Buni endi ertalabgacha kutamiz do'stlar. Hammaga 5 sekund deb o'tiraman, lekin 1 soat kutaman buni ertalabgacha. Sizlar uchun darrov oldin qilib qo'yaman. Va nihoyat ertalab bo'lib, bo'lmasa bu yoqlarga o'lib ketardim, nima balo. Bu yoqqa yurmoqchi bunaqa. 1-2 soatlab kutdim bu narsani men. O'z oldiga mana shu briket qildi. Hech bilmay ekanman, sekin bekasi qildi. Endi o'zimizga ovqat topishim kerak. Yoki bu yoqlarga qo'ziqorin ham bilasiz. Ikki xil qo'ziqorinni olsam hammasi hal. Mana bu yoqqa qo'ziqorin ko'rdim. Qizil degani bu qo'ziqorin degani. Bu creeper mana oldimga kelmasa bo'ladi. Bilan chaqirib olib. U mana o'sha qo'ziqorin. Ikki xilini ham bemalol topdim. Yaramaslar mana oldimga kelmayapti. Muhimi o'lib ketmasa bo'ldi. Ikki xil qo'ziqorin tushdi menga. Как ana bu sho'rva qilib yeyishga mazza-da. Yeyishga shart emas. Ikkita sho'rva o'xshab tax, bitta qo'qaman, mazza qilib uyga uraman. Bittasi o'zi qo'rg'on to'ydirdi. Uyga borib uy restoranlarni, короче, hammasini cho'tki qilib taxlash kerak. Shuncha kamida iltimos ikkitaga ancha muncha qoldi. Kanalga obuna bo'ling do'stlar. Va qilgan kommentlarim sizlarga yoqyapti degan umiddaman. Stop, buni qiladigan ishlar bor-ku hali. 30 blok tepaga ko'tarilamiz. Nega 30 blok desangiz, mana bu ikkalasi 15 ta. Yana 15 blok bo'ldi. Bunisi esa 15 blokni yana qo'shsak 30 blok bo'ladi. Yabadabadu deb sakraymiz. 30 blok baribir yetarli. Kir. Nima boyangi qiliq qiladi? Xo'sh, bu yerlarni endi ancha muncha kirib tezroq chiqish kerak. Bu yerni oldinroq qilsangiz ham bo'laveradi do'stlar. Chunki juda zerikarli bo'lishi ehtimoli bor. Mayli, sizlar uchun o'zim ham oldinroq. Do'stlar, bu yerda ancha-muncha ko'mir bilan temir topib oldim. Xo'sh, bunday qilishimiz ber. Do'stlar, men yotoqxona qilishga qaror qildim. Endi jo'nashga tepaga chiqaman. Bu yoqqa yana o'rtacha qolgan zina bor edi-ku. Mana. Qo'ychalarni qilamiz. Ana endi bu tovuq bizga sotadi ovqatga. Endi men bemalol uzoqlarga ham boraversam bo'ladi, chunki mana ko'rsatib mayoq boraylik. Manga ko'rsatib turuvchi mayoq bor haylo. Og'zim past eshityapti degan deb o'yladim. Ikkinchi sho'rvam qanimadi, mazza qilib yeb olay. Sho'rvaga mazza. Xo'sh, qani endi yaramas qo'ylar. Bu yoqda qo'ylar o'zi kam uchraydi. 455 ga juda ham sigir bilan qo'y mana shu bu yoqda sigirlar bilan qo'ylar juda kam, lekin tovuqlar ko'p bo'lishi mumkin, lekin sigirlar kam. Sigirlar bilan qo'zichoqlar вообще kam. Shuning uchun qidirish вообще qiyin bo'ladi. Yaramas, san nima uchun yonmaysan axir? Qayerdan paydo bo'lding? O'ldirib qo'yasan-ku. Menga tekkadan shunaqa jazo olinadi. Ish, endi nimadirlarni ko'rsak. Onang qani sani? Sani onang kerak, o'zing emas. Onasi shu atroflarga emasmi axir? Va yasab tuzatdi hammasi. Xo'sh, qani bu yaramaslar? Daraxt ustiga sakraman deb turdim. Mana qo'ziqorinlar soni kam. Do'stlar, qo'ziqorinlar kavlab kelishga boraman. Ko'proq qo'ziqorin kavlayman, hattoki ovqat ham yig'ib ketaman yo'lga. Qo'ziqorinlar qanisizlar? Mana qo'ziqorin. Yaramaslar. Yaramaslardan juda kam tushyapti. Videoni tezlashtiraman do'stlar. Do'stlar, kech tushdi ham, endigina uyga kirdim. Haliyam endi jun ham yo'q. Lekin sho'rva taxlashga nima bor? Mana bu kosachalar yana bitta kosacha yasasam, yana 3 ta sho'rva. Yana sho'rvaga yetmay qoladimi? Yo'q. Yetmaykan. Sho'rva 6 dona tushibdi. Mayli, sho'rva ichib olay. Muhim ovqatim bor-ku. Qiziq kerak. Xo'sh do'stlar, hammaga xayr do'stlar. Bugungi video yoqdi degan umiddaman. Albatta, Bekzod akam bilan ham video olib turaman.